21 август күні Россияның Москва влояты Котельники шахарчасыда оқаттан захарланген 26 нафар Узбекистан фқарасы шифоханаге ятқызылген. Улар Boest Contraction фирмасыге қарашли құрылышта ішілегенлер. Ma'lum bo'lishicha o'zbekistonliklar 18 avgust kuni turli oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilib zaharlangan. So'ng uy sharoitida o'zlarini davolashga uringanlar. Lekin barcha urinishlar samarasiz bo'lgach, Kotelniki shahar tez tibbiy yordam ko'rsatish bo'limiga yordam so'rab murojaat qilganlar. Tez tibbiy yordam brigadasi voqea joyiga yetib kelgan hamda 24 nafar jabrlanuvchini tibbiy ko'rikdan o'tkazgan. Ularning 23 nafari shifoxonaga yotqizilgan, 2 nafari davolanishdan bosh tortgan va 1 nafari tibbiy yordam yetib kelguniga qadar vafot etgan. Birlamchi ma'lumotlarga ko'ra, jabrlanganlarga gastroenterit tashxisi qo'yilgan. Vafot etgan fuqaro Eshmetov Odilbek Otanazarovich 1985 yil 11 aprelda Xorazm viloyatida tug'ilgan. Hozirda Moskva viloyati morgida saqlanmoqda. Favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lum qilishicha, O'zbekiston Respublikasining Rossiyadagi elchixonasi marhumni O'zbekiston Respublikasiga olib kelish uchun tegishli choralar ko'rmoqda.